Xayr endi xayr, ey qadrdon kartalar. Bizlarsiz kamaymaydi pachinki sosnovkalar. Bizdan rozi bo'ling katta kichik xonalar. Sizlarni unutmaymiz eng zo'r arujalar. Esimda ba'zi paytlar yonib baqirganimiz, Zavikka oz qolganda -40 yeganimiz. Bizlarga pana edi lipovka yo katkalar. Bir tinga qimmat ekan o'sha zavik ramkalar. Endi talash bo'lmaydi 416lar. Sizlarni qidirmaymiz qizil drobnitsalar. Endi bizni ko'rmaysiz sekin yurar uaziklar. Sizlarga omad endi qadrli druzalar. Armon bo'ldi bizga kilchatli avtomatlar. Talash bo'lardi mumiyo yechganda dana terlar. Oylab yig'ilgan sandiqni alishdik maykaga, yokida alishardik lednik degan tangaga. Doimo yodda tuting ey qadrdon do'stlarim, doimo olg'a bosing axir yutuq sizniki. Internet ming yomon bo'lsa bo'lar aytamiz, Paradise va Bootcamp faqat o'zbeklarniki. O'sha demxonalarda o'tmish qoldi-da ularda, qolib ketardik-da o'nta bint bilan zonalarda. To'plangan lotlarimiz doim ko'prikda talash bo'lardi yotganida mo'ylovli Viktor Berat. Bootcamp uzra uchardi samolyotlar hammasida, kimlardir janjallashib ketar edi bir pasda. Orada qiz gapirsa hamma muloyim bo'lardi, kim chiroyli gapirsa ham ona aybdor bo'lardi. Tan olish kerak bu patron hech kimga yoqmas edi, menimcha hamma bundan doim xatlab o'tar edi. Aytishim kerak yashirmay bu ayni haqiqat, kimnidir sog'inganda hamma shunga kelar edi. Drop tushganda aytmasdan doim birinchi borardik, sherik yiqilgan bo'lsa ham doim lotga shoshilardik. Esingdami do'stim Teslani olib qochganimiz, so'ng o'sha mashinada rasmlarga tushganimiz. Xayr endi lahzalar, qadrli manzaralar, hatto bir bora o'ynalmagan ro'zalar. Endi meni so'ramang, endi meni izlamang, afsus meni topolmaysiz endi o'sha orada. O'sha demxonalarda o'tmish qoldi-da ularda, qolib ketardik-da.